Assalomu alaykum hurmatli tomoshabinlar. Obid show programmasining aziz muxlislari, assalomu alaykum. Hozirgi hayotimizda reklamasiz tasavvur qilib bo'lmaydi. Mana eshikdan ko'chaga bir qadam chiqing, hamma yoq reklama yo'q. Reklama bizni hayotimizga shu darajada kirib ketdiki, har kunimizni reklamasiz tasavvur qila olmayapmiz. Lekin O'zbekistonga reklama yaqinda kirib keldi, ilgari bo'lmagan degan insonlar juda ham noto'g'ri gapirayotgan bo'ladi. Sababini aytaman. Mana bozorga kiring. Har qadamda reklama yo'q. Ilgari yo'qmi, ha? Somsapazlarning gapini qarang. Kep qoling, yeb qoling, qaynoq somsa, zakar somsa, dumbali somsa. Bu reklama emasmi? Yo bo'lmasam, shashlikchilarning gapini qarang. Ey, kep qoling, shashlikning dodasi bor. Ey, yeganlar darmonda, yemaganlar armonda. Shashlikning dodasi. Bu ham reklama. Ha, qassoblarning gapichi. Oh, uylanmagan qora qo'chqorni chap dumbasidan bor. Jigarni xo'rozi shu yerda kep qoling. Mana shularni hammasi reklama. Ha, endi reklamani tarixini ko'rlashtiradigan bo'lsak, bu tarix borib-borib xalqimizning eng ajoyib milliy qahramonlaridan bittasi Mulla Nasiriddin afandiga taqaladi. Esinglardami, juda eski latifa. Nasiriddin afandi qisir qolgan, orib ketgan sigirini sotmoqchi bo'lib bozorga olib chiqibdi, mol bozoriga. Endi dallolning vazifasi aniq. Molni maqtamasiz sotilmaydi. Dallol molni reklama qilib maqtab ketibdi. Yep, bunaqa sigir O'zbekistonda yo'q. Juda zo'r sigir. Yep, buni otasi ham zo'r bo'lgan. Yep, bu sigirni onasi ham zo'r bo'lgan. Men aniq bilaman. Mana shu kuniga 8 litr sut bermasa odam emas men. U yog'ini so'rasangiz, qonida 3 oylik bolasi ham bor. Olgan odam baraka topadi. Deb rosa maqtasa, afandini soddaligi qursin. Sigirni arqondan ushab, yetaklab bozordan chiqib ketarkanmish. Dallol hayron bo'lib, Nasiriddin afandi, ha, ketyapsiz. Desa afandi, ya, sigirimni zo'rligini bilmagan ekanman. Bunaqa yaxshi sigirni sotadigan ahmoq yo'q, o'zimga ham kerak deb sudrab olib chiqib ketgan ekan. Mana shu ham reklamaga bitta misol. Shunday ekan, biz ham obchov programmasini reklamadan boshlaymiz. Reklama. Efirda obchov programmasi. Obid shou ko'rsatuviga mehmon chaqirish odat tusiga kirib qolgan. Bugun mana shu odatni tark etmagan holatda biz yana bir ajoyib mehmonni chaqirganmiz. Bu mehmonni tanishtirish ham hojat yo'q, sababi O'zbekistonimizni 7 yoshidan 70 yoshigacha hamma taniydigan ajoyib san'atkor, O'zbekiston xalq artisti, xalqimizning sevimli san'atkori, estrada yulduzi Farruh Karim Zokirov Obid shou programmasida mehmon. Avvalo, Farruh aka, xush kelibsiz bizni ko'rsatuvimizga. Iltimosi, bizni inobatga olib, vaqtingizni ayamasdan yetib kelganingiz uchun sizga mendan ming rahmat. Endi bugun sizni savolga tutadigan kunimiz, xat bo'lmaysiz. Biz endi qiziqchi emas, bir jurnalist sifatida sizga savol beramiz. Siz yo'qmi? Siz artist sifatida javob berasiz. Farruh Karimovich, avvalambor hazilga munosabatingiz qanaqa? Masalan, sizga hazil qilishadi, siz hazil qilasiz. Qanday munosabatingiz umuman hazilga? Sizni ko'pchilik jiddiy odam deb biladi. Chunki sahnada, televizorda bo'lgan uchrashuvlarda asosan jiddiy bo'lib ko'ringansiz. Lekin men shaxsan bilaman sizni qanaqaligingizni, masalan. Shu haqida ikki og'iz sizning fikringiz, umuman hazil haqida. Jamoa joylarda balkim jiddiyroq ko'rinar ekanman, lekin hazilni yaxshi ko'raman. Ha, agarda bir qandaydir askiy bo'lib qoladigan bo'lsa, kelib qoladigan bo'lsa, endi qo'ldan kelgancha biz ham askiy qilishga harakat qilamiz. Chunki mana rahmatli odamlar, Botir aka ham juda ham hazilkash bo'lishgan, juda askiyani ham boplashardi. Endi azgina bo'lsa ham bar o'tgandir. Qonda bor. Endi qonda bor. Endi aytayapman-ku, har qanday bir ko'yni toza, endi niyati toza, keyin qandaydir shu agar bir jabr endi aytayapman, normal holdagi odam men o'ylaymanki, har qanday hazillarga yaxshi qarash kerak. Birinchi esimda bor, Polshaga ketganimizda endi haligi suchni degan, endi bu narsalarni ham siz ham birinchi marta chet elga chiqishingiz. Ha, birinchi marta chet elga chiqishimiz shunda endi gonorar degan narsa yo'q, hali pul berish endi. Arzimagan pul beriladi. Yo'l kira haqqi. Yo'l kira haqqi yo'q, haqqi suchni deyapti. Suchni deyiladi ruschasiga. Endi shuni
Endi o'yga uyga bir sog'a salom bir narsa suvenirlar olib kelamiz degan maqsadda endi shuni ekonom qilardik. Hali sut ishlaydi. Endi o'rta hisobda kuniga 10 so'm shu miqdorda berilgan shu chet el puli. Shundan endi agarda ovqat sal kamroq yesa, endi o'zimiz ketayotganda bir chamadon kiyim bo'lsa, bir chamadon ovqat. Uning ichida konservalar yo'q, haligi patir, qazi, qovurilgan go'sht. Endi shuni orasida yana haligi esingizda bo'lsa, haligi paketli bo'lardi-yu, sup. Quruq sho'rvalar. Quruq sho'rva, konsentrat. Suvga qaynatib, sho'rva tayyor bo'ladi. Haligi kipichilnikni olib yurardik. Kipichilnikda bir narsa etib, suvni qaynatib, uni sho'rvani solib, endi issiq ovqatda endi. Endi o'sha ekonom qilish maqsadi. Endi bir qaysidir konsertdan qaytdik Shahboz bilan biz Nizomiddin Shahboz bilan bitta nomerda turamizda. Endi charchaganmiz, endi navbat maniki edi. Shu hali suvlarni tayyorlab, kipichilarni qildik, endi charchab yotibmiz suvni qaynashini kutib. Endi bir mahalda yotsak, endi qarab turib. Bir mahalda bir narsa qars etdi. Yirib bunda qarasak haligi plita qo'yganni tegida bir qalin oyna bor ekan haligi mebelni saqlaydigan o'sha yorilib ketsa bormi endi biz uni ekonom qilish maqsadida sho'rva qaynatmoqchi bo'ldik-ku keyin ertasiga esimda bor 200 zlotiq endi u bizning 3 kunlik pulimiz 200 zlotiq shtraf to'ladik oynani sindirganligi uchun o'sha keyin Shahboz bo'lsa nima bo'lsa bo'lar endi deb o'sha endi keyin yana bitta hali qiziqarliroq voqealarda Hindistonda 2 yilroq bu 80-nechi yillar Hindistonda yurganimizda endi haligi ularni ovqati uncha to'g'ri kelmaydi o'zimiz achchiq yeb bo'lmaydi endi o'zimiz hali qiziqarliroq taom bo'lgan bo'lsa kerak hali endi bozorda kartoshka kartoshka olib endi o'zimiz qovurib yo qaynatib yeymiz endi bir narsalar qilib yuramiz. Issiq ovqat. Issiq ovqat. Maqsad. Endi yana hali Rustam, Akbar endi bitta sher yibzadi. Bozorga endi kunduz Akbar kartoshka olib kelgan, kechqurun konsertdan keyin endi yog' yo'q, yog'ni olib turamiz endi. Shu hali qovurishga. Bir hind do'stimiz bor edi hali bizga qarab yurar ekan o'shanga aytdikki iltimos ozgina bizga yog' olib kelib bergin endi oil endi ozmos inglizcha oil endi yog' hayron bo'ldida keyin bir shishada shu oil hali yog'ni olib keldi kechqurun hozir endi hozir ovqat qilamiz maza qilamiz maishat maishat bo'ladi deb ana qildik bir mahalda haligini plitaga qo'ydik ozgina vaqt o'tgandan keyin shunaqangi hid chiqib ketdi endi chidab bo'lmaydi mana shu haligi protivogaz kiyganday keyin uni ustiga vanniga Rustam kiraman dedida bundoq haligi hidni bundoq bundoq qilaman haligi plitaga qo'li tegib ketdi haligi plita tushib ketdi vanna ko'lmas bu to'q urdi bejaram to'q urib ag'darilib tushdi yo ag'darilib tushdi kelib qarasak bu oil haligi moshinani yog'i ekan oil deganimizku yog' deganda haligi moshinani moshinaga qo'yadigan yog'ni olib keldi endi bunaqa narsalar ko'p yoki haligi Ceylonda bizni zapaslarimizni haligi g'amlab qo'ygan haligi kolbasayu qazilarni mushuklar olib qochib ketib qolib maymunlar olib qochib ketib qolib endi mana shunaqa narsalar endi san'atkorga hamisha oson deb o'ylamaydi ha tomoshabinlar anaqa mashaqqatli tomonlar ham bu taraflari faqat obid shou programmasida aytiladi boshqa joyda aytilmaydi ha to'g'ri Farrux Zokirov marhamat Farrux Zokirov ana endi bu yigitni mo'ylovaga qarang ey yeah, bu yigitni sochiga qarang ey bilganlar Farrux Zokirov deydi bilmaganlarcha Alla Pugachova mo'ylov qo'yibdi deydi Botirjon labbay aka Obidjon labbay aka bilganlar sizlarni juda ham mashhur qiziqchi deyishadi xo'p bilmaganlarchi bilmaganlarchi bilmaganlar bir bufetchik o'zi bilan birga Pepsi Cola butilkasini olib kelibdi deydi. Go'y
yomon palakning belab olibil do'stlardan jahonni bo'sha olibil ko'r yomon palakning belab olibil do'stlardan jahonni bo'sha olibil qo'lingdan kelgancha o'zing bilan bo'l kechadan tonglada shudam olibil kechadan tonglada shudam olibil nafasdan o'tsa inson qo'ldan chiqarmagil bo'lmay shodon umringdan nafasdan o'tsa inson qo'ldan chiqarmagil bo'lmay shodon xato o'tkazilsa shundoq o'tar umr shod bo'l aslida shundaqa jahon shod bo'l aslida shundaqa jahon endi Farhod aka, yana bitta savol kechirasiz. Mana siz o'zingiz san'atkorsiz, estrada san'atini juda chuqur yaxshi tushunasiz. Keyingi paytda o'zbek estrada san'atida juda har xil yo'nalishlar paydo bo'ldi, har xil qo'shuvlar paydo bo'ldi. Endi biz ham ko'proq hali xalq orasida garchi qiziqchi bo'lsak ham, har xil gaplarni eshitamiz, odamlar ichida yuramiz, to'yda, hashamda, konsertda juda g'alati-g'alati qo'shuvlar chiqib ketdi. Misol uchun siz o'zingizni shaxsan shu qo'shuvlarga qanaqa munosabatingiz? Misol uchun hali zamonaviy rep deymiz, pop deymiz, boshqacha bir yo'nalishlar ko'payib ketdi. Balobattar. Shularimizda ham hozir misol uchun qaysi kuni ham endi bu masxaralash ma'nosida emas, faqat to'g'ri tushunsin, televizor qo'ysam bir to'rtta bola chiqib olib gaplashaman, любой joyda gaplashaman, shularni oxirigacha gaplashaman bo'ldi. Bu ashula ekan endi. Men masxara qilmoqchi emasman. Shaxsan men shu narsaga uncha tushunmadim, bilmadim endi muzikadan yiroqroq bo'lganim uchunmi? Sizni shaxsan hozirgi zamonda mana shunaqa har xil yo'nalishlarga munosabatingiz, mana ko'p estrada konkurslarda juri sifatida o'tirasiz, shu sana yosh san'atkorlar o'sib kelayotgan avlod qo'shuvlarini eshitasiz. O'zingiz shaxsiy munosabatingiz qanaqa misol uchun? Obijon, bir narsani aytish kerakki, hali siz aytgandek, mana men masxara qilishdan emas, hali munosabat bunday qat'iy bo'lishi kerak emas shakli deb o'ylayman. Endi mening fikrimcha qat'iy yo'q, bunaqa emas, bundoq degan. Endi avvalambor bu qandaydir bir konkret holdagi retseptli yo'q. Yo unaq qilish kerak emas, bunaq qilish kerak degan narsalar yo'q. Endi baribir bu onga o'zini nima deydi? Yana shu fe'l atvoriga, o'zini haligi darajasiga, endi bog'liq narsalarda. Endi baribir bu yoshlarimizda haligi ijodiy izlanishlarda bunaqa bosqich bo'ladi. Hali bolalarimiz ham endi sho'xlik qiladi, u qiladi, hammayli o'z vaqti kelib bu yaxshi bo'lib ketadi. Yaxshi bo'lib ketadi deganda yaxshi bo'lib ketadi. Ilohi, o'zbekning odati shunaqa, o'zi hamma millatda shunaqa bo'lsa kerak. Doktorni ko'rsangiz kasallik haqida gapirasiz, oshpazni ko'rsangiz ovqat haqida gapirasiz. Endi qo'shiqchi kelgandan keyin mana bir soatdan bir estrada haqida. Bitta afandi ayting, shunga kelib qoldi. Endi men o'ylaymanki, bu klassik afandi, haligi bizni o'zbeklarimiz ko'proq hozir. Hali bir afandi o'g'irlikqa tushgan. O'g'irlikqa tushganda keyin hali bog'da endi ayni hali o'g'irlik og'ziga kelayotganda egasi ko'rib qoladi. Yesan shoshmay tur, hozir sen ushlab olaman deb quvlaydi. Qochib ketayotganda bir tenigidan chiqib ketmoqchi bo'lganda o'sha yerda ushladi. Palonchi pismadan chiqib qo'lga tushdingmi? Hozir men seni undoq qilaman, bundoq qilaman turganda afandi aytadiki, "Meni ushlagandan ko'ra xotiningga kovush olib bersang bo'lmaydimi?" dedi. Yo'q, hayron bo'ladi. Yo'q, seni o'g'irlayman bilan mana xotinimni kovushiga nimada qilib borsa, ana ko'rdingmi? Gapirsang gapdan gap chiqib turadi degan ekan. Endi hali siz aytgan gapdan gap chiqib turadi. Gapirsang gapdan gap chiqib turadi. Juda yaxshi ko'raman shu afandi, chunki bu bavlimaki bu klassik afandi. Klassik. Endi oxirgi savol, bu an'anaviy savol. Shu Obid Show programmasini muxlislariga sizni shaxsan tilaysiz. Avvalambor sizlarga hali aytganim yana takror etmoqchi, omad hamisha yor bo'lsin, har xil izlanishlaringizda xudo yor bo'lsin. Endi chunki bu hali ijodiy ishlarga baraka bersin. Keyin muxlislarga tabassum, chehra shu yuzingizdan arimasin. Xudo xolosa har qanday mushkullar ham qo'shildi, oson bo'ladi.
مشکلیلر هم یعنی بوده. اگر ده شو اسکیم نم شو نمادیده ساتیره یولده اگر سال یکر را بوسیل مولی میگه حیات میتونه یکر را بوده. رحمت سلامت بله. سلامتاش میشه. استاد کامل سفر کردم ساکیر. سامانی فرق کرد. رحمت. سلامت. بخواد. این کم کوشلر تو کتخر سلام. چرا؟ شکر تو. آبود شو کورساتونی ایجاد کردنر فقط کوسکوم یالی تلفن‌لردن فایده نلاده فقط کوسکوم مازیج قایط اشکورماق خیرلی دیدلر دیگه نگن اولو یازوچینردن بره شاید چون بسخم آبود شو کورساتونی ایجاد کردنر تارک صحیفه‌لرنه ورق نشکه عقب دیک ورق نگن دیم حجف کوز بلن ورق نمخش بس شاید چون ناتورکشون میسلر دیگه میتدم مرحبا بودن شهادی کیز ازم که ماست جای تپال مات منشی تون که میگه ماخو کی پالت اگر اصلا بزن کیز شو تون که میگه ازم که جای قسم میلم اتا خان شدیم کوزم که سکر نفسی خیر دکور که ماست زی آخر میره بودن دنیا تان درد که اینی پتیش کی میسلمی کویده نگه من دای بوده یا برین ارتاق خان اتا خان مرا میگه چخین چودم میخوای چخین چخیم آب چخیم چخیم ما تو کنم سی چخیم نیت کاش خالق چه میتونم که چشکم تیار من آتا خان تو کنم چخیم تو کنم چخیم خالی زمین داشت چوزیم آتا خالی چوزیم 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 آتا خان نمادر یت می افتاد آتا من ابی شب کنم جای آتا خان تو خت من ابی شب کنم جای میشه شب کنم جای خالی چوزیم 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 من پس خریم وا اوزه آتا خان اوزه مرگلی سیدن خوی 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 من شرکت میگن ازال دار یاکتر میگم من خاله‌ام یاکتر میگم من خوش نمیگم بذار بولیاب تو زن کانه گپ رینچ آتا خان شم مونگو مسیز کرد تو منی خیر لذا یورو دیز آتا خان منم خیر هم آقای نه سیز منی شرکت تو بیکار خلیاب تا گینگی زخ هیچ موسی برای تون کی گوتریم هن گوتریم آتا خان گوتریش دن گپ رمی نمیگم سیریلی دن که چه چکم آتا 15 گندی گنده چکم آتا خان خوی سیز نمیکنی یعنی اوترین اوترین دم مال همه از ایست نتور و تاخان خوی اوزر اوزر خبر پایگان بسیار اوزر و تاخان شو ایشیم که خارج کنده سیزم اوتر کنده سیزم ایش نمیلند شو کاماق داده مخچم هم شو کاماق داده خام میان کاماق داده اوتر کنم اوش نیکلای داوره ده زلم کارلر نیم تو زم است دم میان کامل کنم ازاق یللر دوام ده کاماق داده اوتر کنم دوستم خا و تاخان علی بیانه بر علی کتاب لد اوکی کنم ده آشکار شو کاماق خانه ده نام نه سیاختن یه سب، حالی که سوت بله وادگان سیزمان دوی اشته ما آتا خان سیزگی چون خواهیم کردم، تعلق تو یهش بله کن سیز من اوش ظلم کار یلر دور ده، کما خانه دوتر گرم ده مجبورن نام دن سیاختن یه سب سوت بله کتاب یازگم من جده تور تبدیم کسیز، بگم بوشل واله نام نه سیاختن یه سب سوت بله وادگان نگه ریز توخچولی زمان بگنه کن ده آتا این کما شرایط، نمکلم سیز من گی خری من بیرد کوب نزدیک که چشم میآبم. شهر جدی اوزگرگان، حیات اوزگرگان، اورتا آسیا رو تنمی خوری بند. سیز میگی چه پری؟ آتا خان بس خواهد مستقل بود که هم آتا خان. چشم بدم مستقل دیگر انگیز نمی دیگر انگیز. آخر ایلگر اسسر دیگر دولت بولرد. اوه او از یوب کت دل آدم مستقل بود. ایلگر مسئول کات تو خزان بولرد. خوش خوش خوش. همش خزان نم بورش شد آتا خان. خوش خوش. حاضر عدل نیب خواهد آتا خان. همه بس اوزگر مستقل. سیز میگی چه دیگر خبر دیگر؟ اما من چی دکوب مثلا که چون لپان اسم تو بسته اگر همه از ایفا درم ده سودا ساتو بلان بان اتا خان خا حیات جدیم اوزگر کتو ده من این بر مشغول شیارم بالرد ایسیز ده بسته یو خلصن بایلر یشسن کم بغلر دیگن اوش شیارلر ده شهرده کرمی اپن کن اوش شیارلر نو یتیل آلدر نوروز ده همه از اون یتی میسته لگه ترشی میکه قبیل وارده آتا خان بالا لرگه ده باشمس بالا لرگه یخش کتسی نه
Mening bir shiorim bo'lardi. Hamma yaxshi narsa bolalarga. Bolalardan ortda kelgan kattalarga. Kechirasiz do'stim. Sizning fikrlaringiz menga juda ham ma'qul tushyapti. Rahmat. Oddiy mehnatkash xalq vakili sifatida siz menga o'zim bilmagan ko'p narsalarni o'rgatyapsiz. Bu yaxshi. Rahmat. To'g'risini aytsam siz menga yoqib qoldingiz. Keling, tanishib qo'yaylik. Rahmat. Gap yo'qsa. Ismingiz nima deb? Ha, men ismim Sotivald. Sotivald. Yashang o'rtoq Sotivald. Sog' bo'lingiz. Salomat bo'ling, oddiy mehnatkash Sotivald. Taraka topdim. Ismingizni bildik. Familiyangiz nima deb? Familiya. Tiqilishdan chiqdi, otaxon. Tiqilishdan chiqdi, otaxon. Bo'p turadi. Familiyangizni keyin bilib olamiz. Siz menga mana shu hozirgi hayot haqida juda kerakli gaplarni gapiryapsiz. Men xursandman. Otaxon. Xo'sh, endi pul ko'rib qoldim siz. Nima qattiq ko'rib yuraman otaxon. Men shu yo'ldan tushib kelamiz, ota bola bir gaplashib, bir dardlashsak otaxon. Men to'nkaga turasam qanday bo'ladi? O'tkami? Endi otaxon 70 yil turdingiz. Foydasi bo'lmadi otaxon. O'shanki yurib, biz yurgan yo'ldan yurib gaplashaylik deyman. Ha, siz men ko'rsatgan to'g'ri yo'l haqida gapiryapsiz. Shundaymi? Otaxon, sizni olib borgan yo'lingiz tupikka borib qo'ydi otaxon. Bizni hozir ketayotgan to'g'ri yo'limizdan deyapman otaxon. Mayli, ikkala bir gaplashaylik. Mayli. Yuring otaxon. Mayli. Men siz bilan gaplashib maza qilyapman. To'g'ri. Rostini aytsam, men mehnatkash xalq bilan gaplashish ilgaridan yaxshi borganman. Qani yuring, o'rtoq sotib oling. Yuring. Mana. Yuring. Ehtiyot bo'ling. O'rtoq sotib oldi. Ehtiyot bo'ling. Kimdiring otaxon? Siz shunchalik ko'p gapiryapsiz, men anglab olmayapman. Qo'ying, eng yaxshisi oqidan olasizmi, qizilidanmi otaxon? Nima dedingiz? Oqiga qami, qiziliga qalaysiz bo'lmi? Bu gapingizdan kelib chiqyaptiki, demak, oqlar hali ham bormi? Rasa ko'p tiqilyapti. Hozir hamma bekatga do'kon qurilgan. Mana mashina to'xtagan joy. Oq ham, qizil ham tiqilyapti hammasi. Kechirasiz do'stim, sotib oldim. Yana bir savol. Oddiy mehnatkash xalq oqlarni xush ko'radimi yo qizillarni? Endi mana qarang, puli bori oq xush ko'radi. Puli yo'g'i qizil ham xush ko'radi. Mana shunaqa otaxon. Ha, hayot juda ham o'zgarib ketibdi. Siz shaxsan o'zingiz qizillar bilan do'stmisiz yo oqlar bilan? Endi hozircha mana oq bilan do'st bo'lib turibmiz otaxon. Endi shu ketishim bo'lsa, bor shu men ham qizilga o'tib ketsam kerak-ku. Agar meni gapimga keladigan bo'lsangiz, do'stim sotib oldi. Siz issig'ida orqangizga qarab yurayotgan yo'lingizni bilib, oqlardan voz kechib qizillarga qo'shilganingiz ma'qul. Shunda siz to'g'ri ish qilgan bo'lasiz. Revolyutsiya uchun to'g'ri ish qilgan bo'lasiz. To'g'ri aytasiz. To'g'ri aytasiz otaxon. Shu tulpatlari sijjak, jazorat, alatki deganday chiqib yuribdi. Yaxshi deyishyapti, yaxshi maqtashyapti otaxon. Yana bitta savolim bor, do'stim sotib oldi. Ozod Turkistonda xususan ozod O'zbekistonda ayollarga munosabat qalay? Shaxsan siz xotiningizdan qo'rqasizmi yoki yo'qmi? Kim? Menmi? Siz, siz otaxon, siz. Ho, otaxon. Siz meni xafa qilyapsiz. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Ey, meni otim sotib oldi. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Men janjalli pulga sotib oladigan odamman, tushundingizmi otaxon? Tushundim. Prosta sizni yoshingizni hurmat qiling, indamay turibman, xo'pmi? Rahmat. Xotin, potan aralashtirmayman o'tga, aralashtirmayman vobshe. Rahmat. Haqiqiy erkak ekansiz. Xo'sh. Men sizga qoyil qoldim. Mana qarang-u. Xo'sh, xo'sh. O'zlari chi o'zlari? O'zlari. Bolalardan nechta bo'ldi bolalardan? Ey, do'stim sotib oldi. Revolyutsiya bilan ovora bo'lib biz Nadezhda Konstantinovna bilan birga ko'rishmaganimizga ancha bo'ldi. Shu bola chaqa masalasini hal qila olmaganmiz. Otaxon, to'g'risini aytsam-chi, mana shu bola chaqa bilan davlatni kechi yo'q odam. Rahmat, rahmat. Otaxon, endi-chi, sizni bir ko'rdim-da. Men bilan bir 50 gram ichmasangiz-chi bu. To'g'ri kelmaydi. 50 gram. Alkogol masalasida aytyapsizmi? Do'stim sotib oldi. Siz xato qilyapsiz. Men ichmayman. Men eng og'ir sharoitlarda, hatto o'sha razlifda ham ichmaganman. Bildingizmi? Va bu yerda ham ichmayman. Siz meni xafa qilyapsiz yana otaxon. Bu o'zimizniki, Toshkentski razlif bu. Xo'pmi? Tozasimi? Tozasi. Rahmat, rahmat. Men ichmayman. Va sizga ham ichmaslikni maslahat beraman, do'stim sotib oldi. Xullas, otaxon, ichmaysizmi men bilan 50 gram? Yo'q, yo'q, yo'q. Aslo. Umuman olmaysiz umuman. Olmayman. Ichmayman, ichmayman, ichmayman. Odamdan qon giring ketsin, alkash. Atas, otaxon. O'rniga non olib kelaman deb magazinga chiqib ketuvding.
nonni puliyam araqqa qarab ketdimi? Hay juvar nima bugun ha? Voy iloyim ustingdagi kiyimlaringni qotuvlarda ko'rib ko'ylarim joylarga tushursin. Hay juvar nima alkasha? Ha og'zi. O'zingizni boshing. Ozod sharq ayoni bunday qilmay. O'zingizni bosing. Ha ha. Yana bir marta aytaraman. Ey, menga qarang. Oppo soqolingiz bilan yosh-yosh yigitlar bilan ulpachilik, ya'ni uyalmaysizmi, a? Singlim, siz juda ham katta xato qilyapsiz. Siz noto'g'ri gapiryapsiz. Sizning eringiz sotib oldi juda aqlli mehnatkash yigit. Biz u bilan oqlar, qizillar haqida uzoq munozara olib bordik, tushunyapsizmi? Oq qizil chiqargani iloyim uyi kuysin. Shu oppoq soqolingiz bilan araq ichasizmi? Ey, yulvalim shu soqolingizni hozir, a? Menga qarang, shu soqollaringizni yulvaling, yaxshiling, singlim o'zingizni yaxshiling, o'zingizni bosing, singlim. Qarang, ko'r so'xta. Sen ham iloyim soching bilan soqolingga bit tushib ketsin iloyim. Ha, og'zingdan qat. Sizlarni bilmadim, u 13 raqamni baxtsizlik keltirishiga mana shu bugun ishondi. Bugun 13 may kuni biz Hindistondan ne hasratlar bilan olib kelgan ixchamgina 6 tonnali filimiz Ramu. Ey baqirasan. Studiyadagi barcha o't o'lanlarni yeb olib ocharchiligiga chidolmasdan Hindistoniga qochib ketdi. Nima deymiz, hammaniki o'ziga, oy ko'rlar ko'ziga deydi. Agar o'sha yerda baxtli bo'ladigan bo'lsa, yuraversin o'sha Hindistonda. Lekin biz sizlarga baribir Hind serialini ko'rsatamiz. Ram Xabran Hit. Oldingi seriyalarning qisqacha tafsiloti. Go'zal Minani misoliga yetaman deb Rajjuni qamoqqa o'tkazib qo'ygan Gabbar Sin hali yovuz niyatiga yetgani yo'q va hali beri yetolmasa ham kerak. Rajju qamoqda Mahendra degan mahbus bilan tanishib qoladi. Voqea yana Delhidagi Dilim Khannaning xususiy shifoxonasiga ko'chadi. O'g'irlab ketilgan Mina xaloskori Bandu bilan otasi Balta Choprani ko'rgani yetib keldi. Mina, biyodalar. Balta sohib. Otajon. Otajon. Axir bu qon ku. Ota, otajonim. Lechenim, rasva qildilaring. Bu kim? Bolta soqol. Axir bu Mina, qizingiz. Qizim? Meni farzandim yo'q, otajon. Otajon. Yo'qotyapman, lo'li. Otajon, kayfingiz bormi? Bir ko'zlab katta qilgan qizingiz Mina bo'laman. Nimaga meni tanimayapsiz? Axir men qizingiz Mina bo'laman, otajon. Eslayapsizmi? Men Minaman, ha? Eslayapsizmi? Ha, Minaman. Menga desa bomba bo'lmaysanmi? Sen kimsan? Yalang'oyoq. Bo'lsa sog'. Meni eslayapsizmi? Banduman, Rajuni do'stiman. O'tinchi Rajuni. Ha? Ha, Banduman degan. Ha, Banduman. Tanimayman. Qovunchidanman, Banduman. O'zingiz necha marta o'tinimni tashib bergansiz? Anu, eshigingiz bor-u. O'shanda. Qovunchidanman degan. Tanimayman. Yo'q, tanimayman. Tanish ketganman. Qizingiz Gabbar seni o'g'irlab ketdi. Men qutqardim. Qarang, hammayog'im qon. Qon degan. Demak, meni ham qopqora qon qilgan sen ekansan-da. Nimaga meni urasiz? Aybim nimada? Nimaga meni urasiz? Kasalman deydi. Buqaday baquvat ko'vaydi, qutqaringlar. Hay, urushmanglar, bu nima qilib yoting? Sizga nima bo'ldi? Nima qilyapsiz? Siz bu yerda nima qilyapsiz? Men qiziman. Menga desa katta xolasi bo'lmaysizmi? 2 oysiz tuzalmaydi. Xolasi siz bu yerga kirib bo'lmaydi, tushunasizmi yo'qmi? Qani chiqinglar, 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 chiqinglar. Ota, otajon. Chiqinglar, chiqinglar. Meni zo'rg'a taniydi-ku sizlarni qattiq taniydi. Doktor, menga bolta urgan shular. Hozir, sabr qiling. Hozir. Mana bo'ldi. Mana endi toshdek qotib uxlaysan.
Racunu kamattım. Çobrana tomu ketip tayyor bo'lib turibdi. U dunyoga ketishga. Minani topasam marra men ekan. Delidan eng zo'r artistlarni olib kelib, katta to'y qilaman. Ay, yurtga osh beraman. Aqlinga balla gap bor. Bir pastdan keyin uzoq kuladi. O'z otam o'zimni tanimasa bu qanday savdo? Ko'rgilikda o'rgili. Yo'q, men chiday olmayman. Tanimasa tanimabdi. Osmon uzilib yerga tushibdimi mina? O'zi ilgari tanirmidi? Mendan nima istaysan? Hamma yog'im qop-qora qon bo'lib ketdi. Sen deb otangni urganini aytmaysanmi? Hammasi yaxshi bo'ladi. O'zingni bos. O'lmasa tuzalib ketadi. Yur, uyga boramiz. Yo ongimmi? Kimni ko'ryapman? Xudo degan bo'lamanda. Qayerlarda yuribsan meni? Axir seni hamma qidiryapti. U yoqda otang kasal. Men siz uyingizda edim. Qo'ysangchi, meni uyimda senga nima bor? Besh kun turdim. O'g'li zo'rlamasa qiynab. Shunaqami? Ha, besh kun. Fikam, sen chetga borib tur. Mina. Menga qaram edi, o'g'limni o'zim razvor qilaman. Sen otangni o'yla. Bannisida dori kerak, doriga esa pul kerak. Rupiy to'g'rimi? To'g'ri. Bu yoqda raju qamoqda bo'lsa, uni chiqarish kerak. Unga ham nima kerak? Rupiy kerak. Rupiy kimda? Rupiy boyda. Boy kim? Bu qishloqda, a? Men. Demak, men senga yordam berishim kerak. Tushundingmi? Faqat men senga yordam bera olaman. Xullas, men bilan salom alayni to'g'rilashing kerak. Tushundingmi? Menga qara gap bor. Minani atasi xe. Bolta cho'prani bolta bilan urib kasal qilganam. Do'stim Rajuni ni za shto qamatganim o'zing. Endi bolang tengi keladigan qizni boshini aylantirishga balo bormi? Birinchidan bandu ukam kattani sizlab gapirish kerak. Ikkinchidan Rajuni men emas. Qonun qaladi. Boltaga bolta urganim uchun. Men prichom? Gap o'ylab gapirish kerak. Ukam meni qo'limdan kelgan bir qishloqligingga borasan-da. Chetga o'r. Menga qara. O'ynashmagan Gabbar bilan Gabbar urar Harbob bilan. Bor, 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 bor.
Menga qaramanglar. Necha marta qaytaraman. Hamma narsaga rubi kerak. Men senga yordam beraman. Qarz ham bo'lmaysan. Men sen uchun yo'qsanmi? Menga tegsang bo'ldi. Rajuni ham qamoqdan chiqaraman. Otangni ham davolayman. Tushundingmi? İltimos qilaman senden. Yok yok. Men bunday qila olmayman. İltimos qilaman senden. Gapar sinx. Yosh qizni boshini aylantirishga yo'l qo'ymayman. Uyalmagan xe. Bandu. Senga nima? Gaparni to'q biqiniga tushiryapti. Mina, tezroq. Yana o'sha shifoxona. Dilim Khannaning klinikasi. Faqat otmanglar meni. Meni gunohim yo'q. Kim sizlar o'zi? Shu kasal keldi-yu, ishim orqaga ketdi. Otmanglar meni. Otmanglar. Otmanglar. Menga qara chol. Mina qani? Bandu qani? Gapir. Mina. Qani deyapman senga. Meni qonga botirgan qotil sensan, qotil. Mana endi qotil bo'laman. Doktor yordam bering, yordam bering. Shu doktormi? Faqat urmang iltimos. O, doktor, o'zing yana doktor qidirib qolmagin. Tushundingmi? Bizni ko'rmading. Ketdik. Albatta, albatta, albatta. Pederinga la'nat. O'zim o'ldirib qo'ya qolardim. Gippokrat qasamini ichmaganimda. Xo'jayin, xo'jayin. Xo'jayin, nima qilib yotibsiz, xo'jayin? Nima qilib yotibsiz deyapman sizga? Dam olay, yotib o'tiring, nima edi? Yuzlaringizga nima bo'ldi? Sigir suzib oldi, nima edi? Sigir? Sizni sigir suzgandan ko'ra meni suzmaydimi? Xudo urdi, xo'jayin, xudo urgani shu. Musibat, xo'jayin, musibat, musibat. Tushuntirib gapir, aytolmayman, qo'rqaman. Gapir, gapir. Xullas, xo'jayin, o'g'lingiz Jabbor boyvoycha. Gapir, xo'jayin, o'g'lingiz Jabbor boyvoycha o'lib qoldi. O'lib qoldi. Nimaga bo'ladi? Nimaga bo'lardi? Ajali yetgandan keyin o'laveradi-da. Voy jigarim, voy jigarim. Menga qara, rostdan o'ldimi? Rostdan o'lmay, yolg'ondan o'ladimi? Voy ota, voy jigarim. O'layotganda hech narsa demadimi? Yo'q, hech narsa demadi. Voy jigarim, yosh ketgan jigarim. Qanday qilib o'ldi? Xo'jayin, 5-6 karate ishi bor, kelib karate malate qilib urib ketishdi. O'shandan keyin o'ldi. Seni ko'zing qayerda edi? Men rosa olishdim, kuchim yetmadi. Kuchim yetmadi, nimaga yetmas ekan? Mana senga, mana senga. Voy jigarim, voy jigarim. Voy. Ay, arvah! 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 Axir bu o'g'lim-ku, Jabbor sin. Jabbor sin. Jabbor sin. Jabbor sin, o'g'lim.
Yaxşı mısan oğlum? Bu palakat mükerrem adamı korktu bir barda. İsim çıkıp gitti oğlum. Mükerrem ne? Ha mükerrem? Sağıp barizge şükür. Sen beni öldü de böyle deyin. Çaldan suyuncu ama akşı bul deyin. Yok he, şu taraflarda işim barırdı. Neme gelsen benim üstümden tüpürdün. Sizi kırık kamasın dedim de kocayım. Yine bir çoğru mükerrem geldi yamakta. Cabbar, buldu kıl. Buldu indi. Sikir Raul. Yine mayıp koyasan. Cabbar. Sen hadi ne o şey yapsın? Ne gibi onu balasını 5 gün uyuda sakladın? Ha? Siz gelme babay. Atayın ben babaymaz mı? Atayın ata? Ha ata. Koyayın adamı küldürmeyin. Atamış. Külgüm kısa yaptı. Siz yaşanırken bulsam menem tuğulmazdım. Ağzınca karab yapar. Meni vurduğun endi qalaysan, ha? Mana senga. Film Yoshlar telekanalining buyurtmasiga binoan yana shoshma-shosharlik bilan o'zbek tiliga o'girildi. Shuning uchun film ijodkorlarini o'qib eshittirmadik. O'zingiz o'qib olasizlar. 110-chi qism tugadi. Yo'q, 11-chi qism tugadi. Programmamizga ajratilgan vaqtdan nihoyasiga yetdi. Men sizlar bilan xayrlashar ekanman, yaratgandan sizlarga sog'lik, yurtimizga tinchlik tilab qolaman. Xudo xolasa, gilos pishganda ko'rishguncha sog' bo'linglar. Xayr.